Bugun bozordan arzon va sifatli mahsulot topish oson emas, to'g'rimi? Bozorda narxlar baland va sifat esa ko'p hollarda kafolatlanmagan. Xitoydan narsa olib kelsangiz arzon bo'ladi, lekin ishonchli manba qayerda? Bizda siz uchun ajoyib yechim bor. Tibao.uz platformasi Xitoy fabrikalaridan to'g'ridan to'g'ri arzon narxlarda xarid qilish imkoniyatini beradi. Siz rasm yuklaysiz yoki mahsulot nomini yozasiz va kerakli mahsulotni bir zumda topasiz. Barcha tovarlar kategoriyalarga ajratilgan, sifat sertifikatlangan va eng muhimi, hatto bitta dona mahsulot xarid qilsangiz ham zavod narxida xarid qilasiz. Tibaozda sizga kerakli hamma narsa bor. Kiyim-kechak, texnik, kosmetika, hammasi bir joyda. Buyurtma berish juda oson, kerakli rang, o'lcham, modelni tanlang, tizim sizga narxni o'zi hisoblaydi. To'lovdan so'ng mahsulot Xitoydan O'zbekistonga jo'natiladi va 18-25 kun ichida tovar qo'lingizda bo'ladi. Tibao orqali siz tez, xavfsiz va ishonchli xaridlarni amalga oshirishingiz mumkin. Tibao.uz yangi avlod xalqaro xarid platformasi. Bu yerda siz nafaqat arzon xarid qilasiz, vaqtni, pulni hamda asabingizni tejaysiz. Hoziroq Tibao.uz saytiga kiring va buyurtmalarni amalga oshiring. Tibao.uz sizga Xitoydan to'g'ridan to'g'ri mahsulot yetkazib berish bo'yicha ishonchli hamkoringiz.